tibbiyot olamidagi insonlarni qahri qattiq bo'ladi deb eshitganman-da. 50 yildan keyin O'zbekiston aholisini qanaqa dori-darmonlar bilan davolar ekanmiz? Biz bilgan va bilmagan, tushungan va tushunmagan katta hayot bor-da. Butun millatni immun tizimiga ta'sir ko'rsatadi deb o'ylayman. Bemorni cho'ntagiga qarab davolaydigan shifokorlar ham bor-da. Xo'jayin pul berardilar-da, men bunga kiyim avvalo qo'yib yesib ketdi, siz menga kitob olib kelardim-da. Bitirib bordim, birinchi oyligim enagani puliga ham yetmaydi-da. Bemorni asosan o'sha olgan, o'qigan bilimlaringiz asosida davolaysiz-da, to'g'rimi? Ya'ni aqlingizni ko'proq ishlatasiz. Bolalarni to'g'ri orzu qilishga o'rgatish kerak. Orzuga nisbatan bunaqa qat'iyat qayerdan paydo bo'lgan? Muallamini, masalan, tili yo'q jonivorni bola bilan unchalik ham katta farqi yo'q. Nazarimda shifokor uchun shu gapni aytish og'ir bo'lsa kerak. Sizda ko'ngil shunchalik oq bo'lish kerakki, unga faqat maqsadingiz yordam qilish bo'lish kerak. Siz javobini berishingiz kerak bo'lgan savolga javob beryapman deb o'ylaysizmi? To'g'rimi bugungi qaroring? Degan savolni qayta-qayta beraman, bu meni juda ko'p qiynaydi. To'g'rimi shu qaroringiz? Ota-onasi bilan urushib ketishim mumkin, tortishib ketishim mumkin. Jismoniy kasallik emas, qanday kasallikni davolab bo'lmaydi. O'sha bir lahzaning haqiqati butun bir oilani taqdiriga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Unsa bu hayot, sunsachi bu taqdirmi? Shifokorlarning yaqini kasal bo'lsa, kasallik og'ir formasidan kasal bo'ladi. Onangiz bemor bo'lganlarida ularga qaray oldingizmi? Mani Alloh sinadiki, aytdiki, "Sen kimsan, sen shifokor bo'lsang o'zingga kimsan sanki hayot bera oladigan. Hayotni men beraman, o'limni ham men belgilayman."